Soliha, ayo deb qo'ying, aytib qo'ying, aya deb qo'ying. Soliha, mana menga qara. Aya deb qo'ying, aytib qo'ying, aya deb qo'ying. Soliha, menga qara. Aya deb qo'ying. Ayt dedim. Aya de. A qilib qo'ying. Assalom qilib qo'ying. Endi assalom qilib qo'ying. Omin qilib qo'ying. Omin. Omin. Omin qiling. Omin qiling qo'lingizni. Omin. Ha. Assalom qilib qo'ying. Assalom qilib qo'ying Soliha. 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 Assalom qilib qo'ying. Uzib oldingizmi? Ha, seni qaraya. Ha, seni qaraya. Assalom qilib qo'ying. Bitta assalom qilib qo'ying. Soliha, mana menga qara. Assalom qilib qo'ying. Ha. Assalomu alaykum. Balli balli balli. Assalomu alaykum. Balli. Assalomu alaykum.